Hozir aytmasam, yorilib bo'laman. Срочно yetib borishim kerak. Dadasi, cho'qinadigan bitta iltimos bor-da. Ha. Bugun sinfdosh qizlar o'tirishyapti ekanda, erlarini hammasiga ruxsat beribdi. O'shanga mana borib kelay, 2 soatda kelaman. Hech qayoqqa bormaysan. Xo'p bo'ladi. Да ну. Xo'p bo'ladi dedimi? Umrim. Kaybettim kendimi. Uyni xo'jayini manman. U menga xo'p bo'ladi dedi. Bu gapdan keyin bori sigaret ham tepmayapti-da. Tfu senga. U menga xo'p bo'ladi dedi. Qanday kayf. Sal sasiyapti-yu, lekin yomon kayf. U menga xo'p bo'ladi dedi. Chunki men uyni erkagiman. Uyni boshlig'iman. Xotin bo'ldi. U xo'p bo'ladi dedi. Uyni erkagi menman, menman. Umrim, umrim. Dadasi, oynalarni ochib xonalarni shamollatib olmasangiz bo'lmaydi. Manimcha sal ko'proq chanvordingiz. Bazen hayat Men uxlayotgandim. Ha, sezilmayaptimi? Sen menga boya xo'p bo'ladi deding, a? Qachon? Axir mani словарь imda bunaqa so'z yo'q. A boyagina aytding-ku, mashg'ulotlarim bilan eshitdim-ku. Eh, ko'p uyqusiramang. Men qayerdan bilaman? Boydan beri umrim, umrim deb yotibsiz. Kamroq turk serial ko'ringda. Men ham bunchalik ko'rmayman. Xullas, dugonalarim bugun o'tirishyapti ekan. O'shanga ketyapman. Shuni aytgani kiruvdim. Hech qayoqqa bormaysan. Boraman. Kecha o'zingiz ruxsat bergansiz. Ha, keyin rostdan ham sal bundoq oynalarni ochib xonalarni shamollating. Ko'zlarim nimagadir achishib yoshlanib ketyapti. Ha, voy алкаш. Ichib olib hamma narsaga добро beraverma deyman, ming marta aytaman. Yaxshi-ku. Kimdir piyoz yeganda. Fireball.